Assalomu alaykum hurmatli YouTube xizmatlari, kanalim a'zolari. Bizda yangicha peshanob kiydigan. Bu peshanob kiydiganimizni qo'yinglar shundaki, polnisti raqamlangan tishlari polnisti yechiladi. Oyoqlarini ham bolga kaliqib berganmiz. Oyoqlari ham yechiladi buni. Hozir buni bukishlarni ko'rsatamiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekranda ko'rsatilgan nomer va telefon qo'rasizlar. Ham bukchi. Mana bu tishlari polni yechiladi akalar. Hozir plashni bukib ko'ramiz. Chotki bukyapti, gap bo'lishi mumkin emas. Qozog'iston Qirg'izistonlik akalarimiz uchun 99lik 998 1173 raqamlarida WhatsApplarni ishlab turibdi. Bemalol telefon qo'rasizlar. Ostiqlarini yechirish jarayoni ko'rsatamiz sizlarga. Mana. Mana bu tishi bo'ladi. Ko'rishlar mumkin. Tishlari ham cho'tki bo'lib zo'r bo'lib chiqqan. Mini segment desa ham bo'lar buni. Mini segment. Masalan, segmentni ham tishlar yechiladi, shoxolagan joyda o'stirib ishlatishingiz mumkin. Bunda ham shunaqa. Sizga kerakli razmerda qo'yib turib, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Ham bu kishlari. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekranda ko'rsatilgan nomerga telefon qo'rasizlar. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani, Kamarqush va Qo'qon yo'li ko'chasi 5-uy, shunaqini yo'lda bo'yda. Bu yo'l taraf doimgidek Qo'qon taraf ketadigan yo'l, bu yo'l taraf yangi Qo'rg'on keladigan yo'l. Qo'qon tarafdan kelganlaringda uch ko'prikdan chiqish, Bo'ydaga kirish. Va yangi Qo'rg'ondan kelganlaringda Bo'ydadan chiqish, uch ko'prikka kirish joyida joylashgan. Namangandan kelib ketishyapti aka. Akaga ham ko'p sinovlar yasab berganmiz.